Microfone não! Jahongir, o'sha kuni nonushta qilmaganingiz sababli bugun ahvolingiz yaxshi emas. Bugun yotib dam olishingiz kerak. Men yurish mumkin emas. Bugun dam olmayman, bugun Registonga borishim kerak, reyting natijalarini aniqlagani. Yo'q, bugun yurish mumkin emas. Mikrofonni olib. Yo'q, o'zim tursa sog'ayib ketaman-da. O'zim sog'ayib ketaman. Mayli, rahmat. Xo'p. Jahongir, qayerga ketyapsiz? Yurish mumkin emas sizga. Yo'q, men Samarqandga Registonga borishim kerak, va'da berib qo'yganman. To'xtang endi, yurish mumkin emas sizga axir. Mana hozir men balnitsadan qochib chiqdim. Assalomu alaykum, haftaning hit qo'shig'ini aniqlab beruvchi do'stlar. Bugun real hit ko'rsatuvi Registonga kelish kerak edi. Meni do'xtirlar yo'q, bormaysan dedi. Men esa xalqqa va'da berib qo'yganman. Mana yetib keldim. Bizning bosh hamkorlarimiz Omaf savdo belgisi va Hayat sprey shampunlari va Dubai kireshkisi. Xo'sh bo'lmasam, haqiqiy hit qo'shiqni bugun Registondagi muxlislarimiz aniqlab berishadi. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Ketdik. Bizning birinchi prezidentimiz Islom Karimovning hozir haykallariga yetib keldik mana. Men esa bu yerda birinchi marotaba bo'lishim. Yo, mana 2 yosh kelin-kuyovlarimiz. Assalomu alaykum. O, baxtli bo'linglar. Kimga bo'pti ovoz berasizlar? Bu real hit ko'rsatuv. Ziyodaga. Ziyoda? Ziyoda, ha? Jim, jim, jim. Ko'zlaringdan charchadim. Jim, jim, jim. So'zlaringdan charchadim. Tam, tam, tam. Essiz ko'z yoshlarim. Keling, yurib gaplashamiz. Ismingiz nima? Azizbek, qayerdan kelgansiz? Andijon. Andijondan cho'g'irma zo'ri. Mana tekib ko'ring. Tekib ko'ring. Kimga ovoz berasiz? Sevara Nazarxon. Qaysi qo'shiqlari? Ko'rgim kelar. Kutaman oydin. Yulduzlik. Kun kutaman ravshonlik. Kimga ovoz berasiz, To'lqin aka? Ozodbek Nazarbek. Qaysi qo'shiqlari? Kim yurtiga sodiq dursan, mendirman o'sha. Kim yurtidan yovlik qursan, mendirman o'sha. Kim yurtiga sodiq dursan, mendirman o'sha. Xadicha Qurbonovaga ovoz beraman. Qaysi qo'shiqlariga? Kunga boqar. Kimga boqar, kimga boqar? Yorim endi kimga boqar? Sog'inganda ko'rolmay, ko'zlarimdan yoshim oqar. Ketdik, aha. Qaysi jahonaga yaxshimisiz? Kimga ovoz berasiz? Ummonga. Ummon guruhiga. Qayerdan keldingiz? Xorazmdan. Xorazmda Ummon guruhimi? Yaxshi. Bitta rasm, selfi. Bo'ling, bo'ling. Yonim yo'q. Olib ketaman seni yiroqqa. Ertangeriz o'zim qo'rqdi. Lekin hali yo'qsa bo'lib qo'rqdi. Hozir Registondan chiqib keldim. Odam juda ham ko'p, lekin muxlislar ko'pligidan xursandman. Tasvirga olishimiz sal qiyin bo'lyapti, lekin amallaymiz. Kayfiyatlar zo'rmi? Yaxshi. Kimga ovoz berasiz? Munisa Rizayevaga. Ulug'bek Rahmatullayev. Munisa Rizayeva. Munisa Rizayeva. Munisa Rizayeva. Ulug'bek. Umar. Yomg'ir yog'in. Kul bo'ldi yorim sog'in.
Demak, Samarqand viloyatidamiz. Registonga tashib buyurdik. Hozir bizda battle. Yomg'ir yog'i. Kul bo'ldi jonim. Gollywood, bitta Gollywood qolmadi kuchim. Rahmat. Va'da bo'lib qolmadimi sara vijdon? Bergan va'da. Bergan va'da nahot va'da bo'lib qolmadimi? Yoki ko'ngling bitta yorga nahot qolmadimi? Xappa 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 xappa. Nechta yormadimi xappa? 1 3 ketsaniba. 2 3 bo'lib bo'lib yutdilar. Mana bizning bosh hamkorlarimizdan biri hayot savdo belgisidan ko'ring nimaligini ko'ring. Chunki odamlar nima ekan bu deydi hali. Nima ekan? Shampun. Sprey va shampunlar. Rahmat. Siz kimga ovoz berasiz? Men Ilhom Farmonovga. Qaysi qo'shiqlariga? Onajon. Qo'yginma ketlani. Onajonim rozatan onadan rozatan. Kimga ovoz berasiz? Yulduz Usmonovaga. Qaysi qo'shiqlari? Qizg'aldog'im. Qizg'aldog'im. Keling, birgalikda. Birgalikda 1 2 3 Qizg'aldog'im, sen ardog'im, ovunchog'im. Qizg'aldog'im. Qizg'aldog'im, sen ardog'im, ovunchog'im. Qizg'aldog'im. Charchamayapsizmi? Aha. Qalay bo'lyapti? Bo'ladi, aka. Ne yaxshi bo'lyaptimi? O'zlaringiz qalay? Kim ashyosini eshityapsiz? Men ko'pincha Choxjaxon. Ochiq oydin jonimni so'ra. Jayra jayra ko'ksimda yayra. Nima nima? Siz 2 kundan beri kutyapsizlar. Arijondan keldik. Shahrixoni taqib chog'lar yurishadi anjamchasiga. Yurishadi anjamchasiga. Otlangan asarlarni bog'lar. Otlangan uy tandir o'choqlar. Kim? Shahrixon. Ozodbek qo'shig'ini ko'p bilasizmi? Bilamiz. Kim biladi ko'p Ozodbek qo'shig'ini? Men sovg'am bor. Sovg'am bor. Gul uzilsa go'zalmas, shohida tursa go'zal. Bo'ling bo'ling sovg'alarim bor. Oqshom chog'ida uyga tolar emishlar. Quyosh botgan tarafga qarab qolar emishlar. 1 2 3 bo'ldi bo'ldi yutdilar. Bizning bosh hamkorlarimizdan biri Zeramix dan sertifikat chegirma qurilish mollariga. Bu sizga. What's your name? Meritay. My name is Jahangir. Okay. Okay. Sing music. Okay. Okay. What music? What music? I don't know. Michael Jackson, Rihanna, Beyoncé. In Spanish. Ah, in Spanish. Yeah. In Spanish. Who? Enrique Iglesias. Enrique Iglesias. Yes. Okay. Yo te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me miras en el corazón. Y palpita lenta el corazón. Bailando. Bailando. Con tu música, tu mica, te lo trato mía. Con tu música, tu mica, tu mienta la tamía. La cerveza y tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Good, good. Yo quiero estar contigo, bailar contigo, bailar contigo. Una noche loca. ¡Qué tremenda loca! Quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca, noche loca. Ahí va a estar tu boca. Okay, 1, 2, 3, yeah. Real hit, real hit. Okay, 1, 2, 3, real hit. Goodbye. Nice. Yes, Samarqandga xush kelibsiz. Keling, keling, keling. Keling, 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 keling. Keling, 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 keling. Voy, voy. Voy, nimaga qochasiz? Nimaga qochasiz? Nimaga qochyaptilar? Bilmasam. Uyalyaptilar? Uyalyaptilar. Yaxshi, kimga ovoz berasiz? Men Namangandanman, Xurshid Rasulovga ovoz. Qaysi qo'shiqlariga? Hamma qo'shiqlarni yaxshi. Kechir men hayotning modon bolasi. Qadringni bilmadim, ey birinchi yor. Qaysi qo'shiqlariga? Karvon ko'rdim tuyalar. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar. Nortiyadan mani yorim izlab kelar. Qo'y mayli mana shu onajonimiz uchun. Ozodbekka ovoz beraman. Qo'qondan, Qo'qondan. Ozodbekka. Ozodbekka. Mana biz Bibi xonim maqbarasiga yetib keldik. Baxtigul Andijondan. Yulduzxon. Ye, Andijondan tashrif buyuramiz. Yaxshi. Andijonda kimni qo'shiqlari yoqyapti sizlarga? Bizga Shohruxxonning qo'shig'i yoqadi. Ozodbek. Ozodbek. Qani eshitamizmi? Eshitamizmi Shohruxxondan? Yor yor yoningdaman. Hey yor jonimda
qilasan Yor yor yoningda man Hey yor jonim desan Kimga ovoz beraman aytaman? Ne, kimga ovoz berasiz? Men Yulduz Usmonovga ovoz beraman. Qaysi qo'shiqlariga? Haligi oldingi qo'shig'i bor, qizil olma, qizil olma pishgan ekan. Qizil olma, qizil olma pishgan ekan. Üzüb alıp kararsam, kuşkan eken. Rahmet. Ya onları gittim adım, bu dost oldu. Rahmet. Kaşap gider eken, beni niye aldı? İyi, şu an oldu be. Rahmet. Kaşak. Kim ge? Katta halezge. Sevgimi şahriga, çocuk öttüm ben keçe. Sevişkenler ham turliçe. Kim ge avaz beres? Yıldız Usmonova. Sizce? Men Şiral Jüriyev. Men Shohruxxonga. Miyaga ish bering. Alisher Fayz. Alisher Fayz. Muzaffar Mirzarahim. Bolalar. Meni qo'yib qolganga. Qo'yishdek jonimga. Qadimim shar yilga. Akanga, akanga. Kekinam Shiral Jüriyev, o'zbekim. E, tarixingda. Ni asrlar Chirapinxon. Begim. Olov yashar yuragimda alam qani. Tasalli yoki ipak malham qani. Shillasi qaqshatadi ko'klam qani. Qosh qora, ko'zi qora, qalamgina. Ne Alisher Payizga, ne variant deyapti Alisher Payiz. Sendan maktub oldim bo'mbo'sh bir varoq. Yurak sensiz bo'mbo'sh deganing bu. Yoki oq niyatga yozuvsiz bir shaq. Yoki bo'sh ko'nglimga tutdingmi ko'zgu? Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Gulsalamimiz aytdim. Qaysi qo'shiqlar? Keli afsunginam. Keli afsunginam. Mazunginam dilim. Marzunginam sen ila shodman. Bedavoman, bedavoman. Kele yo, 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 kele yo, yo, yo. Ben bilmiyorum artık. İti. Geli. Kim koşuyor ne işte? Şarkılandı. Kamil Jonathan Yozov. Bilesin mi koşuların? Şimdi Rusya, şimdi kaç yıl yuttu bana? Bana biz hazır nabetteki manzilge yetip geldik. Registan'dan geli yapman. Doğrusu neysem Registan meydanında şunki muhlis barla girdi. Kurup, nasıl kursan bu gittim. Bu derecede buladı, bu öyleme geldim. Oho! Qiblagohim, buzrukvorim, siz mo'tabar, jonim dadam. Hayotimga ziyokorim, shamsu qamar, jonim dadam. Ay, hamma Ozodbek, Yulduz Usmonova. Bittasi. Yulduz Usmonova. Timati napasledok. Qani qanaqa edu? Люби свою страну не только когда бывает плохо и будь сопричастен и делай ведь что тебе пофиг заработал мы поделиться ведь ты помнишь на столе хлебной крохи и в городской самотохе помни именно ты играй этой эпохи каждый те кто берет взятки сам прыгается в корм жгальца сам прячется под окна чтобы было не видно лица это децат если что хвататься за 9 грамм 70 30 дров не ломать с лобки младенца все отрицать Юльдус Исмонова разбираемся Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Bu do'pi. Menga. Bu do'pi sizga. Bayramga. Kimga ovoz berasiz? Mavluda Salxo'jayevaga. Sardor Rahimxon. Qaysi qo'shiqlari? Esimdan chiqdi. Voy seni sevaman deb aytishday o'zingdan. Necha oyu yildan beri o'pkim kelar yuzingdan. Keling. Bir og'iz sizning fikringizni bilay. Bir og'iz bari bilaringiz mo'ra bo'lsin. Yuragingizga bir yoqiyatgan san'atkor kim? Sheralim Chiroyev. Yoqadi? Sizgacha. Ulug'bek Xaliq. Nasib bu shuncha azobimga shu sevdim deganimda xas. Rahimlimni qarab bir bor qarab bu nasib bu. Voy qizlar kelinglar qochmanglar. Voy
Kimga? Shohruxxonga. Qaysi qo'shiqlar? Ozirimdagi oppoq tilagim. Go'zal malagim. Oppoq tilagim. O'zing keragim. Parizat, Parizat. Rahmat, sizlar kimga ovoz berasizlar? Men Vodilik Tohir Mahkamovga ovoz beraman. Qaysi qo'shiqlarni? Men kim bir oddiy masxara bos kuldiraman juda ham soz. Men kim oddiy bir masxara bos kuldiraman juda ham soz. Men kim oddiy bir masxara bos kuldiraman juda ham soz. Sardor Mamadaliyevga. Qaysi qo'shiqlar? Teslatori bittasini. Ajralishdik bugun bemalol. Barchasini qazib yuydi. Ajralishdik bugun bemalol. Barchasini qazib yuydi. Ismini bilmayman. Nimaga? Aytaman qo'shig'ini. Qani? Ona jonim, siz mehribonim. Ona jonim, siz xushzabonim. Abdulla Qurbonov aytgan buni. Ha, bilmayman. Ona jonim, siz mehribonim. Ona jonim, siz xushzabonim. Farrux Zakirov. Farrux Zakir qaysi qo'shiqlari? Chayxon shik. Naливай чай. Chayxon shik chayu. Misa krepkava vina. Я вам музыку сыграю. Здесь всем нравится она. Умон гурхи. Умон. Shohruxxon. Shohruxxon. Yevrazia. Umon guruhiga. Umon guruhini kim qo'shig'ini biladi? Qaysi qo'shig'ini aytib beray? Qaysi qo'shig'ini aytib berasiz? Sen meniki emassan qo'shig'im. Ketdi, sen meniki emassan. Sen meniki bo'lmaysan hech qachon. Biz aviam arkanga o'z beramiz. Balada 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 balada. Pamada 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 pamada. Eshigini ochib xona kelsan, ocha qilgin samolyotda olib ketasan. Sama samolyotda, yoki vertolyotda, bala bala hotda, ha bala hotda. Yetib olamiz sevgi shahriga. Sama samolyotda, yoki bala hotda. Jon jahon do'ston. Ham jigarom, ham dushmanom, jon do'ston. Qaysi jigaringiz, qaysi dushmaningiz? Bu jigarim, bu ham jigarim. Aha. Dushmanim yo'qmi? Dushman yo'q bo'lsa yaxshi, sog' bo'ling. Mana hozir hamma toshkentlik san'atkorlarimizga ovoz beryapti-ku. Albatta, samarqandliklar bor, albatta samarqandliklar. Qani kimga? Sherzod Uzoqov bor, bizda eng zo'r qo'shiqchimiz. Qani bitta ishlaring? تو رو من دوست می دارم اگر چنگم با حضورم تو رو من دوست می دارم اگر چم دوست می دارم می دارم این کلمز دوست بولو قولمز دیگر اگر چنگم یا زورم تو رو من دوست می دارم Sevara Nazarxon, Xadicha Qurbonova, Shohjahon Jo'rayev, Enrique Iglesias, Xurshid Rasulov, Miyagi, Muzaffar Mirzarahimov, bolalar, Komiljon Otaniyozov, Timati, Sherzod Uzoqov, Viya Marokand, Yevrazia, Farrux Zokirov, Abdulla Qurbonov, Sardor Mamadaliyev, Tohir Mahkamov, Ulug'bek Xoliqov, bular bittadan ovozga ega bo'ldilar. Sardor Rahimxon, Ziyoda, Ulug'bek Rahmatullayev, Mavluda Salxo'jayeva, Alisher Fayz, ikkita ovoz. Sherali Jo'rayev, Munisa Rizayeva, 4 ovoz. Ummon guruhi, 5 ovoz. Yulduz Usmonova, Ozodbek Nazarbekov, 6 ovoz. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibi, Shohruxxon, 7 ovoz. Mana ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizning bosh hamkorlarimiz Omaf savdo belgisi, Hayat sprey va shampunlari va Dubai kirishkisi. Demak, bizni kuzatishda davom eting, kuzatishda davom eting. Qo'shiqlarni yodlab yuring, tayyor turing, keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. 1 2 3 Realke! Sening ishqingda ey malak, devonaman, devonaman. Vaslinga yetolmay halak, giryonaman, giryonaman. Nozlaringni adoyiman. Jamolingdan shaydoyman, el ishra bir savdoyman, afsonaman. Oh, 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 malikam, malikam. Senga umrim bersam kam,
Sanobar Rahmonovaga. Bayramona shukuh tadbir bo'layotgan. Hozir ustozlardan reyting natijamizni aniqlaymiz. Ya. Assalomu alaykum ustoz. Bizni kutganmidingiz? Hozirgi kunda kimning boshini tinglayapsiz? Yahyo Bemuminov. Hozir siz qaysi fanni o'qitasiz? Men musiqa fanini o'qitaman. Hozirgi kunda kim qo'shig'ini tinglaysiz? Hozirda estradamizning yorqin yulduzlari yaxshi ashulayotgan jamiyatni tinglab boraman. Albatta zo'r tilida. Bulardan Shohruxxon, Munisa Rizayeva. Faqat bittasi. Faqat bittasigami? Ko'proq Shohruxxon. Birga aytib beramasiz? Yo jonimda san. Senga qaravon o'zimman. Yo Ko'rishguncha, xayr. Maladiz, omadsiz, yaxshi o'rsat yuryapsiz. O'zi bo'ldi, sanam sarib olasan, uyam sarib bo'la, Jahongir do'zursan. Qachon chiqasiz? Do'zurda chiqasiz. Dubya senga yarashibdi. Ijodingda bo'ladi. Jahongir do'z kelsa yaxshi bo'lardi. Kelar, xudo xolasa. Samarqandda yurdi yo'q. Samarqanddan keyin farg'onaga Bizning ijtimoiy manzillar, Telegram va Instagram orqali bizni kuzatib boring va taqlid videolarni mana shu manzillarga yuboring.